Sizda ham shunaqa ting'illab asabiy tuzyaptimi? Mana shunaqa muammoni 10x va Tracker 2 da yo'qotishni o'rgatib beraman. Videoda 10x borlarga va Tracker 2 borlarga jo'natib bering, foydali bo'ladi. Oxirigacha ko'ring. Birinchi o'rinda sidenani orqaga jildirib olamiz. Sidenani tagida sim bor ikkita. Adashtirib olmaysizlar, qaranglar mana. Mana bu sim sidena abagreftiki buni biz, bu lattali bo'ladi. Uniki mana ko'rib turibsizlar. Tepasida qora anaqasi, kichkina shtekер. Mana hozir ham chiqarishni o'rgatib beraman. Uy sharoitida qilsangiz ham bo'ladi. Bu ko'rinmaydi. Bu ichkariroqda bo'ladi. Buni qo'llarni tiqib tortsalar ham chiqadi. Bitta kesaverasiz. xo'p, mana shtekirni olamiz. Bu qizil anaqada turkada itaramiz mana. Qizilda itardik. Ko'ryaptimi? Keyin mana bu yerda ezadigan joyi bor. Mana shu yerda yaxshilab to'ragan ekan bo'lsa, ezib turib chiqarib qo'yamiz mana. Qizilini chiqarib, ezadigan joyi bor. Ko'rib olinglar, yaxshilab mana. Mana. Uzganimizdan keyin mana bu tomonni ham uzyapmiz. Tabloda mana yo'qoladi. Har xil ovozlar ham yo'qoladi. Mashinangizni tekkaningizda, xullas bundan xolis bo'lasiz. Mana keyin remen tiqib, shunaqa holatlar bo'lmaydi. Videoda 10x bor, Tracker 2 bor, tanishlarga jo'natib beringlar. Uy sharoitida ham o'zi shtekini sug'urib olsa bo'ladi, ustaga bormasdan. Hanna 30 ming, 40 ming cho'ntakka qoladi. Aka, shuncha harakat qildim, kommentariyaga hech bo'lmasa malades deb yozib qo'ying. Obuna bo'lib qo'ysangiz xursand bo'laman. Sog' bo'linglar.